Favqulodda vaziyatlar vazirligining xabar berishicha, bugun soat 11:56 da Qamchiq dovonidan o'tuvchi Toshkent-O'sh avtomobil yo'lining 235-kilometrida yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Vodiy Toshkent yo'nalishida harakatlanib borayotgan Cobalt rusumli avtomashina haydovchi boshqaruvni yo'qotishi natijasida avval yo'l o'rtasidagi temir to'siqqa, so'ngra yo'l chetida turgan man rusumli yuk avtomashinasiga borib urilgan. Oqibatda 4 nafar yo'lovchi turli ko'rinishdagi yengil tan jarohatlarini oldi. Voqea joyiga o'z vaqtida yetib kelgan Qamchiq qutqaruv otryadi qutqaruvchilarining sa'y-harakatlari natijasida yo'l transport hodisasida jabrlangan 4 nafar fuqaroga birinchi yordam ko'rsatilib, Pop tuman markaziy shifoxonasiga yuborildi.